Xo'sh, bugun speznaslarga qarshi infernoda kurashamiz. Kimda nima bor? Menda bomba bor. Menda oruje. Okele, meni ham aspoz. Hali ham yosh bo'lasan deb umidjon. Hamma tayyor bo'lsa, boshladik. Qarshi Rossiya misib ketdi. Chota bombani soyaro joyga qo'ymasam bo'lmaydi. 000 topolmay bo'l. Men joyim topdim. Hop. Javob, menga ham joy bormi? Tushunmadim. Bomba qayoqda qoldi? Falakat. Hey, bombaga qaralaring. Voy jallot, tovu bizani chopdi shekilli. Atida qo'ysammi? Bolla, menga buni chiylash yoqib qol, xafa bo'lmaysizlar. Falakat, mishga bir bosilib ketdi-da. Bu o'ylani, nimani ovozi bu? Tak, tak, tak. Uxti, chopar tovu. Bu yoqqa kelasan. Shini borib suvga ayt, shakarim. Yedin karoqchi. Tovuqlar ham. Uy, ukam. Derazadan nima qotuvding? Ho, bo'lajak kiyibsi-ku, ha? Tovuqni o'sha. To'xta, to'xta dedim. To'xta otaman. Ha, bo'lmasa portlab ketamiz. Joyga tiqilyapsanmi? Surilmaraq. Hammasi vabshe malades. Shunaqa davom etsin endi oxirgacha. Mash pitokda o'tirib, sniperda poylash yoqtiraman de. Ye, anu tovuq bombaga o'xshar ekan. Yo'ldan qochdi udir. Oyog'ing tagiga qarab kelaver orqamdan. Tovuqmi bu? Hozir. Bay. Qo'lingga tushsin. Tuxum tug'olmaydigan qilib tashlayman seni qarab turgan. Ukam, yo'lingga qarab yur. Bale, oy. Hozir qo'lingga tushasan. Chirillama ukam, firmadagi eng tez yuguradiganim menman. Senga aytgandim-a, tutaman deb. Bir daqiqadan keyin hammasi tugaydi. Ammo bilimda endi yetishib. Buydolli. Oy, qo'lingdagini yerga qo'y, ukam. Nima devang? Javob sekinlik bilan vaqt cho'zishga harakat qilamiz. Qo'limda pestik borligidan foydalanmasam, hola sen pichoqlashamiz, ukam. Duxinga cho'milmaysan ish qilib. Say, qo'ying o'zingni ketib qoling. Oqarlaring, karachi. Ko'zni ko'z qilding. Orqamdan qo'lingni ol, dovdir. Og'ayni, men senga bomba bo'lib ko'rindimmi? Alaga tovuq qayerga ketdi? Yomon bir latta deb ular. Ushladim, karachi. Yashikda edi yo'g'agan. Voy, oka meni qo'yib yuborsangiz sizga kuniga 5 tadan tutib qo'limga qo'limdan chiqqaningdan keyin parcha-parcha olib ketaman. Shunaqa. Ma, yana bir marta uchyapman. Chopar tovuq qo'lga tushdi. Voy, uni. Tovuqni menga ber, ukam. Bajarsam-a? Voy, javobmi? Duqmizga qat ketyapsan. Meni boshimni urib ketgansanmi deng? Qara otyapman. Men buni nima qilaman? Ushla. Hozir so'yib kalla pocha qo'yaman. To'xta, Ivanmisan? Nima bo'ldi? Pashlab ketdi. Yek kallanga. Ha, endi nima qilsam ekan? Olmam meni javob. Oldidim senga. Na! Qo'ldan qo'lga xor bo'ldi 7 xazina. Ke o'zimga. Hozir marinovat qilamiz, karachi. Uy! Ya qoyili. Bugun joyxona karachi bo'ldi. Men o'lib ketamiz bo'ylar. Nimani zakon deb bo'lamizda? Tak, ochib ko'raylik-chi. Ichinga tushib ham qo'qoqlaydi mi hali? Qani bo'lar, bismillohni aytib boshlaylar-chi. Davay ayti. Oyoq joyi menga juda ham yoqardi. Olo, yaxshiroq yoqinglar, o'tin-potin tashlab. Imkin, qanaqadir g'alati. AliExpressdan oluvdim, aka. Tovuqlar ham qassos oladi. Qonga qon, jonga jon. Karachi bo'ldi. Gaplashamiz.